Üçüncüsü ise ve emmel haslatu salife fahiyya silatul arham, karındaş uruhçilik rişdelerini doğraş. Ve humul karabeh, ular karındaş uruhlar. Summu rahimen li hurucihim min rahimin vahidetin. Rahim deb namlandı karındaş uruhçilik. Silatul arham, karındaş uruhçilik rişdelerini doğraş deb arham, rahim ibaraları bilen namlandı. Nemi üçün? Li hurucihim min rahimin vahidin. Ular karındaşlar bir bachadondan çıkkanlikleri üçün. Yani ularını kan, kondoshlik bog'lab turganligi uchun mana shunday nom bilan nomlandilar. Va li anna al-qarobata qa'idatun va mujibatu tarahum. Chunki qarindosh urug'chilik qaroba yaqinlik shunday bir qoidaki u tarahumni vojib qiladi. Tarahum rahim bitta so'zlar. Tarahum ya'ni o'zaro bir-biriga rahm, shafqat ulashish. O'zaro bir-biriga mehribonlik ko'rsatish. Mana shundan olingan. وذلك باداء ما شرعه الله تعالى لهم من الحقوق bu Allah Taala ularga vojib qilib bergan shariatda bergan huquqlarini bajarish bilan bo'ladi. Gohida bu holatga qarab kaziyara ziyorat qilish bilan boshlansa, gohida esa va talaqatil vajh ularni qarindoshlarini qarshisiga ko'rinib qolgan paytimizda ularning yuziga bir tabassum bilan ochiq chehra bilan ko'rinish. Bu ham qarindosh urug'chiligini ko'rinishlaridan biri. Va toyibil qaul, ikkisam va toyibil qaul, ular bilan uchrashib qolgan paytda shirin so'zli bo'lish. Va kaffil aza, ular bilan muomala qilganda ozordan chetlanish. Hozirgi kunda ko'p shikoyatlar eshitamiz. O'zinikiga shunaqa qildi degan gaplarni ko'p eshitib qolamiz. Yetti yot begonaga yetti bukilib salom berasan degan gaplar bor-ku. O'zinikiga kelganda nima qilasan deb turib ko'p shikoyatlar eshitib qolamiz. Hozirgi kunda qarindosh urug'chilikni bog'lash nihoyatda kamayib qoldi. Va xususan ziyorat ham kamayib qoldi. Bu ham yana aytamiz, hammamizda mana shu narsa bo'lib qoldi. Qarindosh urug'chilik bilan bordi keldini kamaytirish urf bo'lib qoldi. O'zi aksi bo'lish kerak edi. Qarindosh urug'chilikni bog'lashligimiz kerak edi. Va yana qarindosh urug'chilik bog'lashlik o'rnida shuni ta'kidlab o'tamizki, odatda muomala qilib turgan qarindosh urug'chilikni buni bog'lash deb aytilmaydi. Chunki u siz borib kelib yuribsiz. Zotan bog'labsiz. Qarindosh urug'chiligini bog'lash deganda bo'lib ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hadislarida man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi va yunsa'alahu fi ajalihi falyasil rahimah deganlarida kimni umri uzoq bo'lishligi, rizqi keng bo'lishligi xursand qilsa, qarindosh urug'chiligini bog'lasin deganlarida ahli ilm aytishadiki al-mutashakisun deb. Ya'ni qarindosh urug'chiligini zotan bog'lab turganlar emas. Masalan, amakingiz bilan bog'lab turgan bo'lsangiz, chiqib, kirib, ketib turgan bo'lsa, buni bog'lash deyilmaydi. Siz zotan bog'lab bo'libsiz. Qarindosh urug'chiligini bog'lash deb, bo'lib ham umrni uzoq qiladi deb, rizqni keng qiladi deb yuz ko'rmas bo'lib ketgan insonlarni bog'lashiga ishlatilgan ekan. Biron bir qarindoshingiz bor, biron bir urug'ingiz bor, uni ko'rgani ko'zingiz yo'q. Ularni esa sizni ko'rgani ko'zi yo'q. Mana shuni borib turib bog'lashni, shuni qarindosh urug'chilikni bog'lash deyiladi. Qot vasil man qatoak. Hadisda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilar, sendan uzganni sen bog'ra dedilar. Mana shu qarindosh urug'chilik, mana shunday kayfiyatda bo'lgan qarindosh urug'chilik insonning umrini uzoq qiladi, rizqini keng qiladi. Endi baribir ajal, rizq Allohning qo'lida. Ko'p holatda mana shu narsa, mana shunday kayfiyatda yashash insonning umrini uzoq bo'layotganligi. Endi umr uzoq bo'lishligi degan albatta bir 90 ga kirgan, 120 ga kirgan degani emas. Gohida inson 40 yoshga kirishi mumkin, 90 yoshga kirganlardan 100 tasi qilmaga ishtiq qo'yish mumkin. Alloh rahmat qilsin, Chubak hoji rahmatullohi alayhi o'xshagan. Yoki bo'lsam Imom Navaviyga o'xshagan. Ko'plab ahli ilmlar o'tgan. Ozroq umr ko'rgan bo'lishi mumkin, lekin umri tatimli bo'lgan, barokatli bo'lgan. U insondan bir jamiyat emas, qarindosh urug'lari emas, millatlar ulardan foydalangan. Mana shuni barakali umr deyiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mana shunga ishora qilyaptilar. Kimni umri barakali bo'lib, uzoq bo'lishini xohlasa, yana lug'aviy ma'nosi ham tushuniladi. Ya'ni mutlaq faqat baraka deb turib, ozroq umr ko'rsa ham tatimli umr ko'rsa degani emas. Ko'pincha bu hadisdan lug'aviy ma'nosi ham tushuniladi. An yubsata lahu fi rizqihi va yunsa'alahu fi ajrihi dedi. Nasa bu ya'ni umrni uzun bo'lishligiga ham ishora. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam
Başka bir hadislerde adamların en yakışısı ''Man tala umuruhu ve hasuna amaluhu'' degenler. Umuru uzak bulup, ameli güzel bulgenler. İnsan umurunu uzak buluşluğunu daim soruşluk gerek. Ve hiç kaçan Allah'dan ölümünü soramasılık gerek. Her kanaka musibet keseyem, her kanaka kıyınçilik görseyem Allah'dan fakat uzak umurda görüştü soruş gerek. İmam Müslim'deki yani başka bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etkiler. ''La yazidul mu'mine umuruhu illa hayra'' Mu'minge onu ömrü fakat ezgülikini, yakşılıkını yine ziyade karadı deyip etkiler. Ha, insanlık her kança ömrü uzak olsa, her kança salih amellerini becerişke o insanlığa imkan bulad. Allah-u Teala bizlerin ömürlerimizini barakatli kılgen bulsun.